Prezidentimiz tashabbusi bilan 2017-yil ilk marta Toshkent shahar xalq deputatlari tuman kengashlariga saylovlar bo'lib o'tgan edi. Unda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan eng ko'p, ya'ni 137 nafar nomzod deputatlikka saylandi. Xo'sh, bugungi kunda Toshkent shahar tuman kengashlariga saylangan deputatlar prezidentimiz ko'p bora qayd etganlaridek xalqning ichiga kirib, aholining dardu tashvishi bilan yashay olyaptilarmi? O'zLiDeP matbuot xizmati tomonidan tayyorlangan deputatning bir kuni deb nomlangan loyiha orqali mazkur savollarga birgalikda javob izlaymiz. Ushbu loyihaning maqsadi ham aholini aynan Toshkent shahar tuman kengashlaridagi O'zLiDeP deputatlik guruhi vakillarining ish faoliyati bilan yaqindan tanishtirishdan iborat. Garchi Toshkent shahar xalq deputatlari tuman kengashlariga saylangan deputatlar ish boshlaganiga ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, ular o'z vakolatlari doirasida aholi bilan muloqotlar qilib, ularning manfaatlarini himoya qilish va ta'minlash yuzasidan qizg'in ish jarayonlarini boshlab yuborishgan. Loyihamizning qahramoni xalq deputatlari Yashnobod tuman kengashidagi O'zLiDeP deputatlik guruhi a'zosi Zokirov Yorqin To'lqunovich. 1970-yili Toshkent shahrida tug'ilgan, millati o'zbek, ma'lumoti oliy. 2012-yildan hozirga qadar Nega Invest mas'uliyati cheklangan jamiyati direktori sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. China mahallada juda ko'p muammolar aniqlanmoqda. Mana har juma kuni qabul kunim bor. Ko'proq shu infratuzilma bo'yicha murojaatlar tushyapti. Yo'l, suv, kanalizatsiya, elektr tarmoq bo'yicha shularga ko'plab so'rovlar jo'natilyapti. Mutasaddi tashkilotlarga ulardan javob olib, shu aholiga tanishtirilyapti. Ko'pincha xususiy bir muammolar ham mana uy joy masalasi bo'yicha yetishmovchilik, keyin kam ta'minlangan shunaqa murojaatlar ham tushib turadi. Ular bilan har juma shu uchrashib ish olib boryapti. Hozir mana birgalikda shu mahallani bir qismida kelib tushgan murojaatlar bo'yicha borib joyida ko'rib, o'rganib, shu muammolarni o'rganib, keyin yechilgan muammolarni ham ko'rib tanishishimiz mumkin. Yashnobod tumani Behzor mahallasidagi aksariyat uylar 1966-yilgi zilziladan keyin qurilgan. Ko'chalarga o'rnatilgan mana bu simyog'ochlar esa allaqachon xizmatini o'tab bo'lgan. Bu ham yetmagandek, yoritish masalasi ham mana bir necha yildirki paysalga solinib, aholi ixtiyoriga topshirib qo'yilgan. Ko'chalardagi simyog'ochlarni almashtirish va yoritish masalasida yordam so'rab mahalla faollari deputatga murojaat qilishdi. Mana ustalarlar hammasi eski, mana visokovodni sim o'tgan tegida uyda turibdi. Odamga buni katta zarari bor. Bola chaqa xudo qo'rmasin uzilib tushsa, tentani o'ldiradi. Ustalarlar mana svet xira, kechqurunlari pashashnisi ko'rmaydi. Ko'zoynak taqib ham gaz o'qiyapmiz. Deputatga aytgandik. Mana endi hozir nima qilsa natijasi chiqqani yo'q. Mana uylar bir-biriga yaqin, hammasi yopishgan taxta uy. Agar bittasi yonsa, hammasiga o't ketadi. Bitta trausda 3-4 ta xonadon ham bor. Bitta trausda o'sha paytda qilingan. Mana bu uy 3-ta uy yonib tushdi mamlanki yonganda. Xudo qo'rmasin, min narsa bo'ladigan bo'lsa, taxta qurayotgan taxtadi. Mana o'chirish oson bo'lmaydi. Hamma narsasi kuyib ketgan birodar. Ushbu masalaga yechim izlash maqsadida deputat tuman elektr tarmoqlari korxonasiga bordi. Aholining e'tirozlariga javoban korxona rahbari quyidagilarni ma'lum qildi. Hozirda Bezol mahallasini guzarning oldidagi eski temir ustunlar, yog'och temir ustunlari yangi zamonaviy temir beton ustunlarga almashtirilgan. Hozirda kelgusida bizda yana dasturimizda rejamizga kiritilgan hammasi yil mashhur yilning 4-oyiga Bezor mahallasining butun qamrab olishimizni o'sha 4-oyiga kiritilgan. Hamma eski temir yog'och ustunlarni ustun yog'och ustunlarni temir beton ustunlarga almashtirish va zamonaviy sip kabellarni tortishi hammasi 4-oyiga kiritilgan. Shu o'rinda deputatga eng ko'p beriladigan ta'riflardan biri, ya'ni deputat davlat hokimiyati bilan fuqarolarni o'zaro bog'laydigan mustahkam ko'prik vazifasini bajaradigan fikr o'z tasdig'ini topdi desak adashmagan bo'lamiz. Behzor mahallasi kichik bo'lishiga qaramay, u yerda yillar davomida to'planib qolgan bir nechta muammolar borligiga guvoh bo'ldik. Deputat aholining mazkur muammolari yuzasidan qilgan murojaatlarga quloq tutdi. Mana bizda mana uyimiz yonidan kattagina ariq o'tgan. Mana bu yerda hozir bahor oyi, qish oyida suv bo'lmaydi. Bahor oyida mana endi suv keldi. Уже ertaga suvlarimiz ko'payadi. Bizam bolalarimiz mana shaqa faqat suvga tushurishadi. Bu yerda hech qanaqa xavfsizlik choralari ko'rilmagan. Suvda keyin mana bola dash yoz kunlari oyog'ini tiqqan, suvdan chiqa olmaymiz. Cho'milamiz ham deb tushib ketishadi. Koptog'i tushib ketadi, ketidan tushadi bolalar. Biz xohlaymizki, u shotlarni yopib, shu bartaraf qilinsa-ku, bolalarimiz shotga tushmaydigan bo'lsa.
bu da kasallikler ko'payadi, bunaqa kir joylardan, iflosgarchilikdan. Bizdan keyin ham shu mana shu o'sib ketgan yosh avlodlarga ta'sir ko'rsatmasligini xohlaymiz. Sizga shu mana bu ariq bo'yicha ham murojaatlar tushyapti, aholidan shikoyatlar. Buni albatta biz o'rganib chiqamiz. Buni ya'ni sanitariya holatini, keyin bolalarga kiradigan joyini chegaralash to'g'risida va shu kabi yana bir narsani yechish kerak. Bu aholimizni ham o'zi bir solchimiz kerak tartibga, ya'ni oqadigan suvlarga bir umuman madaniyatga to'g'ri kelmaydigan. O'ylaymanki, biz ham shu farzandlarni shunaqa tarbiyalashimiz kerakki, oqadigan suvga axlat tashlash kerak emas. Shuningdek, mahalla faollari bolalar bog'chasi va maktabga eltadigan ko'chadagi ko'prikni almashtirish, mahalla hududida bolalar maydonchasini barpo etish borasida ham deputatga murojaat qilishdi. Kichkina ko'prigimiz bor, temirdan qilingan. Daje aravachi ham sig'maydi. Lekin qish paytida o'tish azob, bilasizmi? Shunaqa qiynalib o'tdi. Ancha odamlar yiqilib ham bo'ldi. Bolalar bog'chaga boradi, maktabga boradi shu ko'chadan. Qisqa yo'ldi. O'shancha aylanib, mamnaqasi borgandan ko'ra mamna qisqa yo'ldan kirib o'tdi. Lekin baribir kirib o'tadigan joyga sal kengroq, mayli anaqa qilib bermagan taqdirda ham beton tashlab berilsin. Qariya o'tadi, yosh o'tadi. Qiyin bu anaqa necha yildan beri bu muammo meni qiynaydi. Men baxtimga xosilarni uchratib qoldim. Iltimos shuni chorasini ko'rib beringlar. Mayli qichan bo'lsa ham, lekin sirpanchiq bo'lmasin. Haqiqatan men hozir o'zim tanishib chiqdim vaziyat bilan. Ko'prik juda xavfli, bolalar yiqilib tushishi ham mumkin. Keyin qish paytida u temirdan bitta katta balka o'xshagan shvellar tashalgan. U qishda muzlab yana ham xavfni ko'paytirishi mumkin. O'ylaymanki, endi bu jamoaga hokimiyatga chiqargan masala bo'lmasa kerak. Shuni tadbirkor o'zimiz elektoratdanmi yoki shu mahalla faol tadbirkorlardanmi shu birgalikda shu narsani aholiga qulaylikni amalga oshirishga harakat qilib bartaraf qilamiz, xudo xolasa. Mana hozir bo'sh joylar bor. Iloji bo'lsa shu yerlarda bolalar o'ynaydigan joy qilib bersa bizga ham yaxshi. Mahallamizni, ko'chamizni yosh bola juda ham ko'p. Boshqa joylarni ko'ramiz, havasimiz keladi. Yaxshi bo'lardi shu yerda maydonchalar qilib bersa. Chiroyli qilib bersanglar, bolalar o'ynaymadi mana shu yerda har xil bog'chadan keladi, dam olish kunlari bor. Uyda o'tirishadi, ko'chaga chiqmay xarxasha qilishadi. Bu haqiqatan mahallada birorta bir bolalar shaxobchasi yo'q ekan, hozir shu bo'sh maydon turgan ekan. Shuni hozir mahalla komiteti bilan hokimiyat bilan maslahatlashib, birorta homiy topib, o'sha yerda bolalar maydonchasini tashkillashtirishga bir kuch sarflab, shuni amalga oshiramiz, xudo xolasa. Yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Bolalar xursand bo'lib qoladi. Bolalar bitta ikkita emas oldingidek. Rosa ko'payish. Ha, esa ichkarida yosh oila juda ham ko'p. Bu yosh mahalla o'zi betlar. Ertaga mana yoshdan kelin tushirib, qo'shi-qo'shi kelinlar tushar, xudo xolasa. Hammasi bola shaqa chiqadi. Shahnoza bundan 14 yil avval Behzor mahallasida yashovchi Ishmatovlar oilasiga kelin bo'lib tushgan. Oradan o'tgan yillar davomida yosh oila o'zidan ko'payib, 4 ta farzand ko'rdi. Oila a'zolarida uy-joy xarid qilishga imkoniyat yo'qligi bois kichik hovlida 3 ovsin, 12 nafar bola kun kechirmoqda. Aka-ukalar yaxshi yashash uchun nima qilmoq haqida bosh qotirib maslahat qilib yurishganda, prezidentimiz tashabbusi bilan arzon uy-joylar qurilishi boshlandi. Bunday uylarning birinchi bosqichda yetarli mablag'i bo'lmaganligi uchun Ishmatovlar oilasi ro'yxatdan tushib qoldi. Shunda ular deputatga murojaat qilishga majbur bo'ldilar. 3 oila yashaymiz, 3 aka-uka, hammamiz farzandlarimiz bor, xonadonimiz 200 iborat. 3 xona qurilgan. Bu 66 yilda yirqimlaganda qurilgan, vaqtinchalik berilgan eski taxtali barak uylar. Biz shu uyda hozir har bittamiz xonani bo'lib-bo'lib bittadan xona qilib bo'lib olganmiz o'zimizga. Men hozir 4 bolam bilan bitta kichkina xonada tiqilib qolganman. Bolalarimiz ham juda ham uxlashga, dars tayyorlashga sharoitlarimiz yo'q. Xonadonimizda daje bitta hammomimiz ham yo'q. Hamma joy o'rab, kanalizatsiyalar yo'q bu mahallada, xonadonlarimizda. Mana shu sharoitlardan kelib chiqqan holda mana hozir Sergeliga namunali uy, kam ta'minlanganligi qurilayotgan yangi uylarni ko'rib keldik. Muhtaram prezidentimiz mana bizga qiynalgan oilalarga yangi uy joylar bilan ta'minlanishi, yangi uy joylarni kam xarajatli qilib yordam tariqasi yangi uy joylar qurilayotgan ekan. Shunga biz ham yordam so'rab mahallamiz deputati Zahir Yorqinikiga murojaat qildik, bizga yordam berishlarini so'radik. Ular bizani ishimizni ko'rib chiqishdi, oilamizni tanishib chiqishdi, hammasini ko'rib bizga mana uy joylar berishdi, yordam ko'rsatishyapti. Xudo xolasa yaqin kunlarda, tez kunlarda yangi uy joylarga ko'chib o'tamiz. Uylarimiz bo'lar ekan bizani ham oyi yangi uy joylarda yashirkanmiz, o'zimizning xonalarimiz bo'lar ekan deb bolalarimiz ham juda ham xursand. Mana bizani qo'llayotgan, quvvatlayotgan shu mahallamizga, yurtboshimizga
bizning deputatimiz Yorqinaga katta rahmatimizni bildirib qolamiz. Sergelida maktab, bog'cha, keyin mana poliklinikalar, keyin suv havzalari borligini eshitib, bolalar juda ham xursand bo'lishdi. Keyin qachon shu uyga o'tamiz deb juda ham xursand bo'lib kutishyapti-da shu kunlarni-da. Yangi maktabga o'tar ekanmiz bolalar deb. Rosa xursand bo'lishyapti bolalarimiz. Mana haqiqatan ham prezidentimizga chin ko'ngildan minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki tashabbuskorlik bo'lmaganlarda bu oila yana necha yil shu ahvolda yashab yurardi, bu bolalar qanaqa kelajak bo'lardi, qanaqa ilm olardi va umuman hayoti qanaqa bo'lardi. Mana xudoga shukr, men ham xursandman, shu kichkina bo'lsa ham hissa qo'shib shu oilaga yordam qildik. Mana hokimiyatga murojaat qildik, ularni ketdim, men hammasini rasmlarga olib, shu kerakli organlarga topshirdim. Mana kichik bir yordam bilan prezidentimizni tashabbuslari bilan mana shu oila xudo xolisa mana yangi chiroyli sharoitlarda yangi uylarga ko'chib borish kerak. Mana yangi uy joylarda biz ham sizlarni xursand bo'lib yashayotganingizni ko'rib biz ham xursand bo'lamiz. Deputatning faoliyatiga uning saylovchilari munosib baho beradi. Bu baho ishonch deb atalmish ko'prik ustiga qurilgan azim binoday insonga kuchli mas'uliyat yuklaydi. Mas'uliyatni esa saylovchilar muammolarini o'zining muammosi kabi qabul qila olgan deputatlargina his qiladi. Saylovchilarga berilgan ulkan va'dalardan so'ng amalda ularni bajargan deputatlar aholi bilan uchrashishga, ularni ko'ziga yorug' yuz bilan qarashga shoshadi. Deputatning bir kun loyihasining keyingi sonlarida ham ana shunday fidoi, saylovchilarning dardu tashvishi bilan yashaydigan deputatlarning bir kunlik ish faoliyati bilan yaqindan tanishtirib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting.